Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulullah. Qanday qilib yaxshi o'rtoq tanlasak bo'ladi? Ko'pincha bir do'st tanlashda adashamiz debdilar. Avvalambor yaxshi o'rtoq tanlashlik uchun o'zingiz yaxshi bo'lishingiz kerak. Chunki hech qachon asalari borib, masalan, axlatga qo'nmaydi. Axlatga nima qo'nadi? Pasha borib axlatga qo'nadi. Inson do'st yaxshi bo'lishligi uchun o'zi avvalambor yaxshi bo'lishga harakat qilish kerak. Bu savolda aytilayotgan bir holat qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar men umumiy gapiryapman, ya'ni. Buning tasdig'i Allohning so'zida ham bor, kitobida. Qur'onda ham bor. Alloh taolo Qur'onda aytadi: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. مؤمن ومؤمنالر ular bir-birlariga o'rtoqdirlar, do'stdirlar deydi. Qarang, ular bir-birlariga o'rtoq va do'stdir deyapti. Kim kimga do'st bo'lar ekan? Mu'min mu'minaga do'st bo'lar ekan. Uning muqobilida qarang. والمنافقون والمنافقات بعضهم أولياء بعض. Munofiq va munofiqalar bo'lsa, ba'zilari ba'zilariga do'stdir deydi. Demak, agar bir do'stsiz munofiq bo'lib chiqsa, ehtiyot bo'lingki, sizda ham bir narsa bor degani. Buning tasdig'i hadisda ham bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Al-arvahu junudun mujannada. Fama ta'arafa minha talaf va ma tanakara minha ixtalaf." Arvohlar to'da-to'da jamoatga o'xshaydi deydilar. To'da-to'da jamoat ular ham. Mana insonlarda o'zining bir to'da-to'da jamoati bo'lganidek, arvohlarning ham jamoati bor. Inson dunyoga kelishidan oldinoq o'zi arvohlar bor edi. Shularning jamoati bo'lgan. Al-misoqdanoq o'zi arvohlar bor edi. Bu insonlar yaratilinib, hali yaratilmasdan Odam alayhissalom yaratilinib, kishining pushtidan qiyomatga qadar keladigan zurriyotlari chiqarilib, ana shunda Alloh ularni o'zining yaratuvchi ekanligiga guvoh qilgan paytidayoq o'zi hamma ruhlar bor edi. Hadisda hozir kelyaptiki, arvohlar ana shunaqangi jamoat bo'lsa, fama ta'arufa minha talaf deyapti. Arvohlar o'sha joyda qaysi ulfatlashgan bo'lsa, dunyoda o'shalar ham ulfatlashadi. O'sha joyda ular qaysi tanishgan bo'lsa, dunyoda o'shalar ham ulfatlashadi. Va ma tanakara minha ixtalaf. Arvohlar o'sha yerda qaysi bir-birini yoqtirmagan bo'lsa, bir-biriga inkor qilgan bo'lsa, bu dunyoda ham ular tinimsiz ixtilofda bo'ladi. Hech yarashmaydi, kelisha olmaydi. Bir-biriga hech yaqinlasha olmaydi ham. Demak, qarang. Ruhlar birlashsa, jasadlar shunda birlashar ekan. Demak, agar siz solih inson bo'lsangiz, shu solihligingiz ruhi solih bo'lsa, hech qachon ruhi, ya'ni ichki tomoni, botiniy dunyosi solih bo'lmagan bir xabis, ya'ni jirkanch bir odamni siz ruhingiz tanlamaydi aslida, ko'tarmaydi. Aytasiz-ku, men tabiatim ko'tarmaydi. Masalan, jinim suymaydi deydi-yu, bir ba'zilarda shunaqa gap bor. U jinni suymaydi degan nima degani? Ana shu. Ruhi ko'tarmaydi uni degani. Ba'zilar endi hozir ikki tomonga ham ishlatyapti shuni. Ha bir masalan o'zi bir tutruqsiz odam keladi-da, bir yaxshi odamni ko'rsatsangiz, shu bilan bir o'rtoq bo'lgan, yaxshiligidan manfaatlangin desangiz, jinim suymaydi shu odamni. Haqiqatan ichida ichingdagi shaytoning bor-da, o'sha seni suydirgani qo'ymaydi. Seni shu yomon ruhing haligina yaxshi ruhini yaxshi ko'rmaydi. Shuning uchun sen hech jasading ham shuni oldida o'tirgisi ham kelmaydi, gapini eshitgisi ham kelmaydi. Gohida aks ham bo'ladi. Bir inson solih odam, ruhi ham solih. Endi haligini bir posiq bo'lmag'ur odamni oldiga olib qo'ysangiz, hech shu jinni suymaydi o'shani. O'tira olmayman bu yerdaman deydi. Bu odam bilan men hech chiqisha olmayman deydi. Nega? Bitta qafasga jasadini qarab qo'ysangiz ham chiqisha olmaymiz biz deydi. Nega? Chunki bular ruhi mutlaqo boshqa olamda. Demak, jasad aldanishi mumkin bir insonni do'st tutib, lekin ruh aldanmaydi.
ruh özüge okşaganını dost tutadı. Yaxşıraq dostum bolsun desez, yoki hayatta ham yaxşıraq dostum bolsun, yani turmuş hayatta yaxşıraq erkek, yaxşıraq xotinim bolsun desez, şu özünüzün cesedinizde ve cesedinizdeki ruhunuzu yaxşıraq qoyun. Allah Teala aytdik, "At-tayyibatu lit-tayyibin." Pokizalar pokizalarniki degan. Agar bu ruh pokiza bo'lsa, jasad pokiza bo'lsa, hech qachon nopok jasad yoki nopok ruhga oshna bo'lmaydi. Endi gohida inson haqiqatda o'zi bo'lmag'ur odam bo'lsa ham, gohida harakat qiladi. Menga bir yaxshi o'tog'im bo'lsa, meni yetaklasa, qo'limdan tortsa deydi. Bu yaxshi ish. Allah peygamberge hatta ki şunu buyurgen. Kehf suresinde Allah Teala aytadi qarang. Vasbir nefseke ma'allezine yed'una rabbahum bil gadati vel ashi yuriduna vajha. Ve la ta'du aynake anhum turidu zinetel hayati dunya. Ve la tuti' men agfalna kalbahu an zikrina ve tab'a havahu ve kana amruhu furuta. Vasbir nefseke. Uzun gizni sabır bilen İrti keç Rabbilerinin yüzünü istep dua kılıyetkenlerden aldı da tutun deydi. Bana kim bilen dost tutunuşluydu Allah buyur yaptı. Peygamberi hatta ki. Uzengizini, nafsingizini sabır bilen tutun de yaptı. Bunu karayın asanmazdı yani. Sağlık bilen ortak buluş asanmaz. Koymaydı nafsaniyet insanı. Yoki bezarı çıkardı. Yoki tane melametten korkadı. Yoki daşnamdan korkadı. Yoki uyaladı ham kerak bo'lsa. Shu bilan oshna bo'lib yursam degan gapdan. Masalan, erkaklar bir qarish soqqollik bir erkak bo'lsa, bu do'stlarni oldi yurganda shundan qo'rqadi ham kerak bo'lsa, qochadi ham oldidan. Uyaladi ham. Nima mana vahobiy bilan yuribsan degan gapdan qo'rqadi. Yoki bir hijobli ayol bilan bir ayol yursa, shar'iy hijobda yursa, bir ayol o'shaning yonida yurgan uyaladi ham yoki qo'rqadi ham. Nima buni qoraga o'ram olganini oldida sen do'st bo'lib yuribsan degan gapdan qo'rqadi ham, uyaladi ham kerak bo'lsa. Nima bu zamondan orqada qolganga sen do'st bo'lib oling degan gapdan uyaladi ham, qo'rqadi ham. Og'ir solihlar bilan do'st bo'lish. Shuning uchun qarang mana Musa alayhisalom Xizr alayhisalomning oldiga borgan. Men sizdan bir ta'lim olmoqchiman, oldingizda yurmoqchiman deganda Xizr alayhisalom birinchi nima degan? Innaka lan tastati'a ma'ya sabra degan. Sen men bilan sabr qilishga kuching yetmaydi degan. Qarang, kuch kerak. Solih do'st bo'lish uchun turib berish kerak. Ko'p o'rinlarda turib berishga to'g'ri keladi. Shuning uchun Alloh payg'ambarga aytayaptiki, hattoki nafsingizni sabr qilib turing deyapti. Sabr bilan ushlab turing degan. Nafsingizni sabr bilan ushlab turing. Shunday kishilar oldidagi ertayu kech Robbilarini istab duo qilayotgan insonlar oldida nafsingizni qamab turing deyapti. Ana shunaqa insonlar oldida mana sobit turing degani. Va bir lahza ham ko'zingizni ulardan olib qochmang deyapti. Bir lahza ham boshqa tomonga qarab burilmang. Va la tuti' man aghfalna qalbahu an zikrina. Va biz qalbini g'aflat bostirib zikrimizdan g'ofil qilgan insonga itoat etmang deyapti. Ana shunaqangi bo'lmag'ir oshnalarga kelib qolsa shularga qaramang deyapti. Havo nafsiga ergashganlarga qaramang deyapti. Demak, do'st, yaxshi do'st topgandan keyin ham inson mahrum bo'lishi mumkin. Agar shunaqangi qalbi qotgan, havoi nafsiga ergashgan insonlarga qarab qo'yaversa, o'shalarning gapiga quloq solib qo'yaversa, unaqangi yaxshi do'stdan ham inson mahrum bo'lishi mumkin. Shuning uchun Alloh payg'ambariga ularga qaramang ham deyapdi. Solih do'st, yomon do'stni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadis bitta misolini keltirganlar. Masalul jalisi solih va jalisi su كنافح الكير وبائع المسك كبائع المسك ونافح الكير yaxshi o'rtoqning misoli misk sotuvchiga o'xshaydi deganlar. Yomon o'rtoqning misoli temirchiga o'xshaydi deganlar. Yaxshi o'rtoqingiz bo'lsa misk sotuvchiga o'xshatyaptilar. Hariga misk sotuvchini oldida yursangiz, gohida sizga misk beradi yoki o'zingiz sotib olasiz. Hech bo'lmagan uchun hidi sizga yuqib qoladi. Yuqsin, yuqsin dedi o'zimizda. Shu narsa haqiqatdan bir mana shu hadis hozir ishora qilinyapti. Hech bo'lmaganda siz shuni manfaatsizga yuqadi. Yaxshi do'stsiz bo'lsa. Ammo yomon do'stsiz esa mana temirchiga o'xshatyapti. Temirni qizdiradigan, haligi bosadigan asbobi bor.
nafihil kir degani temirni qizitish uchun oldingi zamonlarda olov purkagan unga, havo purkagan. O't yoqish uchun. Havo purkaganda agar o'tdan uchqunlar sachrab uchadi. Temirchi o'rtog'ing bo'lsa deydi, oldidan ana shu cho'g'lari sachrab kiyimingni kuygizadi yoki badaningni kuygizadi degan. Ya'ni zarar tegib turasiz senga degani. Bu ham xuddi shunday yomon o'rtog'ingiz bo'lsa, siz yomonlik qilmagan taqdirda ham sizga zarar tegib turadi. Yomon o'rtoqqa aslida oqibati yomonligining bitta dalili Qur'onda kifoya. Alloh taolo Qur'onda bir kofir haqida hikoya qilib aytadiki, "Va yawma ya'dhu zolimu ala yadayhi." Qiyomatni eslang deydi. Qiyomatda zolim kelib qo'lini tishlab afsus qilib aytadiki, "Ya laytani ittaxattu ma'ar rasuli sabila." Qani edi payg'ambarni yo'lda tutganimda edi deydi. "Ya laytani lam attakhiz fulanan khalila." Qani edi shu palonchani do'st tutmaganimda edi. "Laqad azallani ani zikri ba'da izjani." Menga eslatmalar kelgandan keyin meni yo'ldan urgandi shu deydi. Buni kofir bo'lishiga ham kerak bo'lsa, mana do'st sabab bo'lgan. Qani edi shuni do'st tutmaganimda deb qolyapti. Qiyomatda. Demak, inson ana sog'liq do'stga haqiqatan e'tibor qilish kerak va buni sabablarini yuqorida bayon qildik. Mana shu sabablarga rioya qilish kerak, Alloh taolosi.